Ertalabdan bizda suv yo'q. Ogohlantirishmadi, hech narsa deyishmadi. Mana shunaqa loy suv kelyapti. Menimcha turba yorilib ketgan. Tushunaman, bu ularning aybi emas, force majeure holat. Просто men bolalarimni hozir bog'chaga borishim kerak. Yuvintirishim kerak, kiyintirishim kerak. No, suv yo'q. Вот так. Bolalarga multfilm qo'yib berib, endi narsalarini taxlab qo'yyapman. Bolam, Zayn. Naqma. Hozir dushanba bo'lgani uchun ko'rpalarini olib ketishadi. Bir haftada bir marta yuvib beramiz. Bu esa bunaqa tish shotkalari. Pastda alohida, shotka alohida qilamiz. Даже ismlarini ham yopishtirishimiz kerak. No, shotkaga yopishtirsam olib qo'yishyapti, yulib olishyapti bolalar. Chunki mana oqi Zakiniki. Yopamiz hozir buni. Korичневыйsi esa Zaynniki. Ovozlar uchun uzr so'rayman. Bolalarim shunaqa qilib chalg'itib turibman. Hozir sumkalariga solamiz olib borib. Sumkalarida ham ismlari yozilgan. Tashqari biron bir kun ko'rsataman, tayyorgarlik ko'rayotganimda nimalar solishimni. Bunisi esa Zakiniki. Hamma yog'iga yopishtirib qo'yganmiz. Zaki. Zayn. Top. Yana bitta olib bering bolam. Bog'chamizga ketamiz. Zaki, olib keling bolam. Yana bittasini olib bering. Voy, men yordam beradigan bolam, katta bolam, akacha bolam, Zaki aka. Zaki aka. Yo'lga ham chiqib oldik. Endi sekin borib olamiz. Uzoq yo'ldan ketyapmiz, chunki обычно boradigan mahallamizni orasidagi yo'l yopiq. Hamma yo'lni ko'lab tashashgan. Havo darajasi 6 gradus. Unchalik sovuq emas. Bugun уже 1-dekabr bizada. Burib olishim kerak bu yoqqa. Hamma joydan, yo'llardan odamlar yurishadi. Yo'lingizni topib sekin yurishingiz kerak. Sekin kelib olamiz. Bolalarning narsalari bor. Birin-ketin hammasini olib, bolalarni ham olib, tushirib kiramiz. Tushing. Hop. Keling. Hop. Tema narsalarga jon bolam. O'tir. Hop. Hoppa. Okey. Zaki qochib tur. Ishini yopib olsin.
boshingga. Mori chushim. Давай, yoping. Voy, молодец bolam. Молодец jonim. Ketdik. Kelinglar. Ketdik. Turinglarchi. Krismasga yasatib qo'yishibdi. Kech qoldik biz bugun bog'chaga. Yaxshigina kech qoldik. Bizga eshikni ochishmayapti. Ochishmayapti.